Tushda o'pka ko'rishning ta'birlari. Tushdagi o'pka shodlikdir. Tushida ko'pgina o'pkasi borligini ko'rsa, xurram bo'lishiga, agar biror kishiga o'pka berganini ko'rsa, o'sha odamni ulug'lashiga dalildir. Jobir Mag'ribiyning aytishicha, pishgan yoki xom o'pkani yeyotganini va o'pka go'shti halol hayvonniki ekanini ko'rsa, halol mol topishiga dalildir. Tush ta'birlari bashorat emas, barcha narsani bilguvchi zot yagona Allohdir.